Odatda biz hayotni yoshi katta insonlardan o'rganamiz, ularning ezgu amallaridan ibrat olishimiz, yaxshi bo'lmagan xatti-harakatlardan to'g'ri xulosa chiqarishimiz kerak. Shundagina turmushning baland-past yo'llarida qoqilmay yurishimiz mumkin. Ammo ota-ona tarbiyasidan, kattalar o'gitlaridan o'ziga kerakli saboq ola olmagan yoshlar, o'smir yoshdagilar afsuski jamiyatimizda topiladi. Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida voyaga yetmagan yoshlar ishtirokida tan jarohati yetkazish bilan bog'liq jinoyat sodir etilgan. Mazkur jinoyat va unga sabab bo'lgan omillarga bag'ishlangan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Hozir shu haqda. Ommaviy madaniyat, internet va ijtimoiy tarmoqlardagi shafqatsiz sahnalar, ayrim ota-onalarning o'z farzandi tarbiyasiga bo'lgan e'tiborsiz munosabati voyaga yetmaganlar va yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni sodir etilishiga sabab bo'lmoqda. Oltiariq tumanidagi 3-sonli ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida ham ayrim pedagoglar hamda ota-onalarning beparvoligi sabab shu maktabning 10-sinf o'quvchisining 2 sinfdoshi bilan o'zaro tortishuvi oxir-oqibat jinoyat bilan yakun topdi. Joriy yilning 11-yanvar kuni Oltiariq tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 3-sonli davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabi 10-sinf o'quvchisi o'zining sinfdoshi bilan bir necha kundan beri davom etib kelayotgan adovatlar sababli o'zaro janjallashib olib, tanaffus vaqtida soat 8:50 bir-biri bilan urushib ketishgan va natijada o'quvchi voyaga yetmagan maktab o'quvchisi o'zining sinfdoshiga nisbatan og'ir turdagi tan jarohati yetkazgan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib, Oltiariq tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Otaning o'g'il qilmishidan boshi egik, o'smir esa o'z qilmishining oqibatini endi tushunib yetayotgandek. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i va viloyat prokurori ishtirokida keng jamoatchilik qatnashgan muhokama aynan ushbu jinoyat va uning oqibatlariga bag'ishlandi. Yig'ilishda aytilganidek, tartib, intizom, tarbiya masalalari, yoshlarning yurish-turishi yuzasidan nazorat susayganda mana shunday salbiy holatlar yuzaga chiqadi. Muhokamada aynan 30 yoshda turgan voyaga yetmaganlar bilan ishlashda mas'uliyatli bo'lish kerakligi, ota-ona, maktab va mahalla faollarining yoshlar tarbiyasidagi ishtirokini mustahkamlash lozimligi uqtirildi. Tadbirda ishtirok etgan o'quvchilarni ushbu hodisadan to'g'ri xulosa chiqarishga chaqirildi. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.